Ja, hallo, ik ben de primo uit Atres. Kukusha, kaka. Нельзя, нельзя, нельзя. Сына, ух ты. Ух ты, да, Сара? Рыжий тяму я. Рыжий тяму. Маня, вон. Курча, мы страха. Кена, хал, сам были. Тыска. Alhamdulillah, rahmat. O'zingiz yaxshimisizlar? Salom, assalomu alaykum. Ko'rishmay qolganlarga assalomu alaykum. Alo, kimsan? Odam. Serial qachon tugaydi, bilmaymiz, to'g'risi. Man bugunimda hali yozgan shekilli. Alo, kimsan? Marjana, salom, qalay, sarchimasin, rahmat. Reklamaga bordingizmi? Yo'q. Просто біректе нәрсе көрудім, я құты шүнге бір көріп кетейді келу. Салам, салам. Анда маң керім голубой бәзінісі ёқты. Дыма ёқты? Бәзін голубой ёқты. Сәңге едетті, ә? Осморай. Сәңге чырау тұрады. И сәңі размер ёқты чолсам, сән кәлі сән, ә, нәқай, үсті ұзынмас. Маң үсті кәлті нәрсі кеме ө? Маң өзір ой кере. Я не хочу. Ой, это я не. Салам, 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 алейкум. Салам, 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 алейкум. Опа, салам, алейкум, дады. Чуман. Шахрон, спа, салам, алейкум, манасызни. Салам, салам, алейкум. Манга, клык-кле. Яхшим, сманчана, рахманшим, чахдарон, балам. Qachon ko'rishasiz, sabrli bo'linglar. Aniq serialini bilmayman, lekin ko'rishadi, xavotir olmanglar. Chunki nimadir qara, chotada. Da, ana superda. Ha. Nimadir bunda moment allergiya berdi, bor. Salom, salom. Nima yedik? Uchu, ketchup qildim. Ikra xumiydi, nima? Nima? Qachon krasnoy ikradan bo'lmagan? Ketchup yani sos. Ketchupdan avvalcha allergiya ham yo'q. Har o'l to'yda qon almashadik. Chunki nega ruscha o'zbekcha aralashtirib gaplashasiz? So'zga yarashsa, sizga yarashmas ekan. Shunaqa qopda bo'lganmiz-da, nima qilaylik? Tojicha gaplashaman-ku o'zimni, sizni bilmayman. Serialda kim bilan qolasiz? Kuzatib boringlar ko'rasizlar. Davron 95. Привет, привет. Ano, bolaga turmushga chiqasizmi? Serialni kuzatib borsanglar bilasizlar, hozir hech narsa deya olmayman. Singiz Davron bilan ko'rishganmi? A, bu Davron bilan yaxshi. Senkuda ko'p ko'rishardi. Ha? Javob ber. Buni Senkuda ko'p ko'rishardi. Biroq Sardor hali ko'rmagan, chunki bormagan hali Senkuga. Agar kinoga bormasangiz, yoki tanta hammaman bi, kompaniyaga. Jiyanizni mashinasi qanaqa? Santa Fe, Hyundai. Majonobi, bir savolim bor. Tugan kuningiz qachon? 2-mart. Men o'zim aytaman, o'zim aytaman. Kim sovg'asini naqa podarka qilmoqchi? Dura taka. Hozirlashmoqman. O'zingiz rulda misiz? Yo'q, rulda bo'lsa qanaqa ko'zim uzmay
supremoga qarayman. Bizlar taqamagan. Qayerliksiz? Surxondaryo olamiz. Siz tojikmisiz? Da, tojikcha bo'lasiz.